Tursunoy Ziyovuddin o'z boshidan kechirganlarini gapirishga qiynaladi. U Shinjondagi qayta tarbiya jamloqlarida saqlangan. Mana bu satellit suratlarida Tursunoy yana 13 ayol bilan hojatxona o'rnida bir chelakni bo'lashgan turma aks etadi. Uni bir surat ayniqsa qo'rqitadi. Yarim tundan keyin mana bunday dahlizdan kelayotgan niqobli erkaklar. Uch odam tiyu. Uch erkak edi. Bir emas, uch. Ular yovuz qalbi nimani istasa shuni qildi. Tanamning birorta qismini omon qoldirishmadi. Qarasam ko'nglim aynidigan darajada tishlab tashlashdi. Ular nafaqat jinsiy zo'rlashdi, balki vahshiy edilar. Butun tanamni tishlab tashlashdi. Uning davolarini tekshirgach, AQSh unga boshpana berdi. U ismi sir qolishidan voz kechdi va endilikda boshidan kechirgan tajovuzlarni to'liq so'zlab berishga o'zini erkin sezadi. To'qliq bir asbobga bilmayman. To'qli tayoqlari bor edi. Nimaligini bilmasdim. To'qliq asbobning nimaligini bilmayman. Ular uni jinsiy a'zolarimga tiqib elektr bilan qiynashdi. Hisoblarga ko'ra, milliondan oshiq uyg'ur va boshqa musulmonlar jamloqlarda qolyapti. Mana bu avval chop etilmagan suratlar yangi qurilayotgan jamloqda maxfiy tushirilgan. Biz sobiq qo'riqchi bilan suhbatlashdik va uning Xitoy politsiyasi hujjatlarini ko'rdik. U gapirishga jur'at qilgan ilk qo'riqchi. BBC bilan suhbati uning uchun juda xavfli bo'lgani uchun uni aktyor qayta jonlantirdi. Ichkariga olib kirilganlar 8 dan 16 odamgacha saqlangan qamoqxonalarga qulflandi. Ularni muntazam kameralar kuzatib turdi. Xi Jinping haqida kitoblar bor edi. U kitobni o'qib, Xitoy tilida yodlashlari kerak edi. Agar buni qilisha olmasa, qattiq jazolanardilar. Jamloqning ko'p sobiq mahbuslari Istanbulga qochishadi. Ba'zilari jazo va bu jinoyatlardagi ishtirok o'rtasida bo'lgan tanlov haqida so'zlaydilar. Buning barisi kuyov o'lgun men ajrashgandir, yetti yo'q dedi. Men ayollar turmasi uchun farrosh bo'lib ishladim. Xan xitoylik erkaklar chiroyli yosh qizlar uchun pul berishardi. Gulzira nimalar qilishga majbur etilgani haqida birinchi marta so'zlayapti. Mening vazifam ularni qip yalang'och yechintirib, qimirlay olmasliklari uchun karavotga zanjirlash edi. Jinsiy zo'ravonlikni jamloq qo'mondonlari yoki yuqoriroq amaldorlar bilgan yo bilmagani noma'lum. Lekin biz suhbatlashgan ko'plab ayollar hikoyasi o'xshash. Ular hammaning ko'zi oldida ommaviy zo'rlanganini aytishadi. Tursunoyni Amerikaga olib kelishga yordamlashgan Uyg'ur huquqlari guruhiga ko'ra, odatda bu hikoyalar kech oydinlashadi. Jamloq mahbuslari dahshatli qiynoqlarni so'zlab berishadi. Jinsiy zo'ravonlik haqida esa batafsil gapirmaydilar. Ayollar uchun bu qiyin va ular o'z oilalari sha'niga isnod keltirishdan qo'rqadilar. Xitoy hukumati o'z bayonotida Shinjondagi jamloqlar ta'lim va hunar o'rgatib, ekstremizm va terrorizmga qarshi kurashadi dedi. U jinsiy zo'ravonlik va qiynoqlar iddaolariga bevosita javob bermadi. Lekin Xitoy hukumati ayollar huquqlariga katta ahamiyat berishini qo'shimcha qildi. Ommaviy tutqunlik haqidagi yolg'on va bema'ni xabarlar asossiz dedi u. Bu kundik ravshan. Ularning maqsadi hammani yo'q qilish. Buni hamma biladi. Bu ayollar umri tugadi hisob. Tursunoyniki kabi biz suhbatlashgan ayollar hikoyalaridagi tafsilotlarni o'ta dahshatli ekani sabab lavhada berolmaymiz. Lekin deydi ular, dunyo bularni bilishi kerak.